Buyuk Britaniyaning ensiklopediyasida bir so'z keltiriladi. Salohiddin Ayyubiy. Ha, Salohiddin haqida eshitganmiz, bilamiz. Musulmon qo'mondonlardan Quddus Sharifni fath qilgan fotihlardan birlari. Salohiddin Ayyubiyni askaridan g'ayridinlarni hammasi qo'rqqan. Kelishdan oldin ularga dahshat solgan. Mana shu Salohiddin Ayyubiyni, Salohiddinning askari haqida Britaniyaning ensiklopediyasida yoziladi. Musulmonlarni askari, Salohiddinning askarini yutug'i nima deydi? Yutug'i askarlarni hammasini qalbi bitta edi. Bir xilida. Salohiddin xuddi shundan istiga yetishgan edi. Askarlarni qalbini jamlagan edi. Bitta narsada jam bo'lgan edi. Bittasi bu qanaqa o'ylasa, ikkinchisi ham xuddi shunaqa o'ylardi. Boshqa narsani xohlamas edi. Shuning uchun ular g'alaba qozonishdi. Ular qayerga borsa, o'sha yerda yutishdi. Endi shuning uchun deydi. Davom etadi. Shuning uchun kimda kim musulmonlarga qarshi kurashgan bo'lsa, birinchi maqsadi ularni bo'lib yuborish bo'lgan. Birinchi maqsadi ularni bo'lib yuborish bo'lgan, ular bo'lingandan keyin xotirjam yutib olishgan. Xotirjam g'alaba qozonishgan. Bugun kunda ham xuddi shunaqa. Biz jamlanmasakamiz, unisi kelib o'zinikini aytadi, o'zini tomonga olib ketadi 10tasini, bunisi kelib 10tasini boshqa tomonga olib ketadi. Qarabsizki, musulmonlar ojiz, zaif, bugungi kunda hammamiz ko'rib turganga o'xshab go'yo qaloq orqada qolib ketgan bo'lib turib yuraveradi. Hukmni ustida insonlar o'sha yer yuzini go'yoki qo'shtirnoqning ichidagi egalari xohlagandek o'tkazishadi. Endi bunga sabab bo'layotgan narsa aynan o'zimizni fe'limiz, o'zimizni amalimizdir. Islomni g'oyatini, islomni maqsadini tushuna olmasligimizdir. Islom bizni birlikka chaqiradi. Jamlanishlikka chaqiradi. Islom targ'ib qiladigan narsa, demak, bu albatta birlik, birdamlikdir.